Ceyniyam qaram. Voy onasini ham sen. Pastapkalar qo'yib, hali listek kirib chiqaydigan qilinsa, buni eshitmasi ham umuman bo'lmaydi, xudo xolasa. Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz yurtdoshlar, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib boruvchilar. Hop, bizdan o'ta akalar so'ragan valsopka apparat. O'shani videosini qilyapmiz. Yasaydigan usta akamiz oldiga kelganmiz. O'zimizning mahalladan. Assalomu alaykum. Hoji, sizimsiz? Hop, buni funksiyalarini qanaqa, nima vazifalar bajarib berishini bitta tushuntirib ber. Lislar konteyner mahsulotini aka, lislarini tekkizlab chiqarib beradi aka bu. Tekkiz vannasi yo'q aka. Bunga kelganimizda aka, endi valimiz ko'pincha nima qiladi? O'sha ishuradi. 430 lik valimiz bo'ladi. 43 bo'ladi. Kattaligi. Diametri 43. Diametri 43, qalinligi 4,5 sm bo'ladi. Uzunligi 3 metr bo'ladi. 3 metrgacha bo'lgan listni bemalol tekis qilib chiqarib beradi. Konteyner listlar uchun asosan bu konteyner listi tekislab bergani ishlaydi. Hop, ishlashlari zo'r. Bu turgan holatida shlipovka qilingan, sentrlari cho'tga chiqqan, xullas nimasini ham olingan. Joyida shlipovka qilingan bu. O'shani hisobiga chiroyli qilib tekis qilib chiqarib beradi listni. Qalinligi shu 2 mm, 3 mm listlarni bemalol tekislab beradi. Bu reduktorlari ham mana katta reduktorlardan qo'yilgan. Hoji, narxini necha pul chiqaramiz? 9000 aka. 9000 dollarga yasab chiroyli qilib yurgizdirib berishadi. Bunga tok montajlarini o'zlaring qilib olasizlar. Motor, reduktor, shu vallari bilan pastapkalari отдельный kimga kerak bo'lsa, pastapkalarini ham qilib berish mumkin. Shesternalari ham temirdan bo'lgan. Ishlashlari juda ham zo'r. 3 yil, 4 yildan beri chiqaradi ustakamiz o'zi. Dadasi bilan garantiyalari bilan chiqarib beradi. Kimga shunaqa sifatli valsopkalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz hoji akamiz. Like bosib ketsalar, qo'llab-quvvatlab ustakalar mehnatini. Qani boshladik. Ba o'tim. Daro o'tib oling aka, sen tushashib turasiz. Xudo xolasa mana. Oğlum nima ceyniyam qaram. Voy onasini ham sen. Pastapkalar qo'yib, hali listek kirib chiqaydigan qilinsa, buni eshitmasi ham umuman bo'lmaydi, xudo xolasa.